Dunyoda pandemiya boshlanganiga salkam 1 yil vaqt bo'lyapti. Ammo shu davr mobaynida hech bir davlat bu virus yangi va o'rganilmagan bo'lgani sababli uni davolash choralarini to'liq ishlab chiqqani yo'q. Koronavirusni to'liq va asoratsiz davolash jarayonlari hali hanuz o'rganilmoqda, tajribalar solishtirilmoqda va albatta eng maqbullari Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyasiga ko'ra amaliyotga joriy etilmoqda. Xususan bizning yurtimizda ham, ammo so'nggi paytda Yevropa mamlakatlarida virusning ko'paygani, kasallanishlar soni ham o'sib borayotgani aytilmoqda. Kuni kecha esa ijtimoiy tarmoqlarda xorijiy mamlakatlarda koronavirusning yana bir turi paydo bo'lgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Ma'lumotlarga ko'ra, koronavirusdan farqli o'laroq bu virus avvalo yoshlar va bolalarga kuchli ta'sir o'tkazadi. Xo'sh, ushbu infeksiya qanchalik xavfli? Muxbirimiz navbatdagi lavhamizda ana shular haqida so'z yuritadi. Koronavirus infeksion kasallik bo'lib, u o'pkaning hozircha aniq davosi bo'lmagan kasalligini keltirib chiqaradi. Viruslar aksirish yoki yo'talish paytida havoga chiqariladigan juda mayda tomchilar orqali yuqadi. Koronavirus belgilari 14 kun davomida paydo bo'ladi. Bu ma'lumotlar ko'pchilikka tanish, ba'zilar esa hatto birlamchi davo choralarini ham yaxshi bilishadi. Ammo kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda koronavirusning yangi turi Buyuk Britaniya, Daniya va Avstraliyaga kirib kelgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Xo'sh, bu virusning qanday turi? Bu infeksiya Buyuk Britaniyada ko'proq tarqalgan bo'lib, uning tarqalishi oldingi koronavirusga nisbatan tezroq ekan va ko'proq yoshlarda bu kasallanish kuzatilayotgan ekan. Avstraliya va Shvetsiyada ham bu infeksiyaning shtamplari aniqlandi shu kunga qadar. Shuning uchun Buyuk Britaniya favqulodda holat belgilab, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan 4-chi darajadagi favqulodda holat pandemiyaning kuchli darajasi deb e'lon qilinib, Buyuk Britaniya to'liq yopildi. Ya'ni boshqa davlatlar Buyuk Britaniya bilan Yevropa davlatlarini o'zlari, xususan chegara davlatlar chegaralarini yopib, u yerdan aholi kirib chiqishini to'xtatishdi. Bu infeksiya qanaqa, bu virus kuchlimi, aholimizga ta'sir qiladimi yoki bizga qandaydir tahdid uyg'otadimi degan savol tabiiyki ko'pchilikda paydo bo'ladi. Bunga kelib to'xtaladigan bo'lsak, bu infeksiya bugungi kunda Buyuk Britaniyada tarqalgan bo'lsa, bizning davlatimizga kirib kelishi bu tashqaridan o'sha Buyuk Britaniya yoki u yerda kasallanganlar bilan muloqotda bo'lgan odamlarni kirib kelishi orqali yuqishi mumkin. Lekin chegaralar qat'iy nazoratga olinsa, kirib kelayotgan har bitta aholi to'laqonli tekshiruvlardan o'tkazilsa, to'laqonli karantin qoidalariga rioya qilib borsak, bu infeksiyani tarqalishini biz davlatimizda oldini olishimiz mumkin. Xabaringiz bor, ayni paytda ba'zi davlatlarda COVID-19 ga qarshi emlash ishlari ham boshlab yuborilgan. Ishlab chiqarilgan vaksinalar koronavirusning ushbu yangi turiga ham ijobiy ta'sir ko'rsata oladimi? Koronavirus infeksiyasini mutatsiyaga uchragan shtampi bugungi kunda Buyuk Britaniyada tarqalishni boshlagan. Demak, vaksinatsiya o'tkazish jarayonida u shtampni ham qamrab olishiga Buyuk Britaniya olimlarining ishonchi juda ham yuqori. Buni yaqin kunlarda yana natijalarini kutib qolamiz. Demak, yuqorida ta'kidlanganidek, pandemiya davrida har qanday virusga qarshi eng katta himoya vositasi bu karantin va shaxsiy gigiyena qoidalarini unutmaslikdir. Shundagina biz o'zimiz va yaqinlarimiz salomatligini asray olgan bo'lamiz. Aytish kerakki, jahonda, xususan Yevropaning ayrim mamlakatlarida pandemiya bilan bog'liq vaziyat murakkablashib borayotgani sababli Respublika maxsus komissiyasining qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, dunyodagi epidemiologik vaziyatning tezkor keskinlashuvi sharoitida mamlakatimizdagi epidemiologik barqarorlikni saqlab qolish, koronavirus infeksiyasi tarqalishining yangi o'choqlari paydo bo'lishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida joriy yilning 21-dekabrdan koronavirusga chalinganlar soni ko'payib borayotgan mamlakatlar bilan xalqaro aviareyslar to'xtatiladi. Mazkur mamlakatlarda bo'lgan holda 3-chi davlatlar orqali O'zbekistonga kirib kelayotgan O'zbekiston Respublikasining fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar 14 kun davomida vaqtinchalik karantinda saqlash majmuasida yoki tegishli mehmonxonada karantinga olinishi belgilab qo'yildi.